Azizlar, bugungi videomiz juda ham muhimligi sababli video kerakli odamga yetib borish uchun bitta like bosib qo'yishingizni iltimos qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli Moskvadagi jalpi mekendeshler. Biz yaqinda o'zimizning kezakdagi lotereya o'yinini boshlagan edik. Tanish do'stlar bilan tanishing chektir men. Tilakka qarshi lotereya bu shariatda harom bo'lib sanaladigan, o'shandan biz o'yinni to'xtatdik. Kimdan-kim bilet olib qo'ygan bo'lsa, o'shandan beri yozingizlar, baylanishingizlar. Балдар акчаңызды сатып кайтарып берет. Ойын токтоду достор, эч кандай акча которуп болгонсуздар. Акча которгондор болсо ал акчасын кайра кайтарып беребиз. Биз кийинчерээк билип калдык, шарият бул лотерея оюнуна жол бербейт экен, ошондуктан мен оора кылып койгон болсом, барыңыздан кечирим сурайм. Имам Захабийнин Катта гунохлар китобунда келген навбаттаги гунохнын номи қамор ойнош деп аталады. Аллоҳ таоло Маида сурасынын 90-оятыда мазмунан шундай дейди. Эй муъминлар, xamr, ya'ni mast qiladigan ichimlik ichish, qimor o'ynash, butlar, ya'ni ularga sig'inish va cho'plar, ya'ni cho'plar bilan folbinlik qilish shayton amalidan bo'lgan harom ishlar. Bas, najot topishingiz uchun ularning har biridan uzoq bo'lingiz. Alloh taolo bu ishlarning barchasi, ya'ni shayton ularni chiroyli qilib ko'rsatsa-da, nopok, harom ish deb baholamoqda. Ulug' savoblarga erishishingiz uchun bu ifloslikning har biridan uzoq bo'linglar. Aroq qimor sababli shayton o'rtalaringizga bo'g'zu adovat solishni hamda sizlarni Allohni zikr qilishdan va namoz o'qishdan to'sishni istaydi xolos. Endi to'xtarsizlar. Maida surasi 90 hamda 91 oyatlar. Oyat oxiridagi jumla buyruq ma'nosidagi so'roq bo'lib, to'xtanglar degan ma'noni ifodalaydi. Shuning uchun Hazrat Umar roziyallohu anhu ey Parvardigor to'xtating degan ekanlar. Abu Hayyon aytadilar: Alloh taolo xamr va qimordagi ikki fasodni zikr qildi. Biri dunyoviy, ikkinchisi diniy. Dunyoviy fasodi xamr ko'ngilsizlik va gina kuturat keltirib chiqaradi, hamda yor birodarlar orasiga rahna soladi. Qimor o'ynaydigan kimsa esa borib-borib hech vaqosi qolmaydi va oxiri xotini yo bolalarini ham qimorga tikib yuboradi. Diniy fasodi esa xamr ichgan odam sarhush bo'lib es-hushini yo'qotadi va Allohni zikr qilishdan chalg'iydi. Qimor o'ynaydigan kimsa esa yutsa ham yutqasa ham Allohni zikr qilishdan chalg'iydi. Narda, tosh, oshiq, yong'oq, tuxum va bulardan boshqa qimor o'yinlarining barchasi haromdir. Qimor odamlarning haqlarini botil, nohaq yo'l bilan yeyish hisoblanib, Alloh undan qaytargandir. Mol dunyolaringizni oralaringizda nohaq harom yo'llar bilan yemangiz, ya'ni bir-biringizning haqqingizni yemangiz. Baqara surasi 188-oyat. Payg'ambar alayhissalom ham ayrim kishilar Allohning moliga nohaq tajovuz qiladilar, qiyomat kunida ularga do'zax bo'lar deganlar Buxoriy rivoyati. Payg'ambar alayhissalom Buxoriy rivoyat qilingan boshqa bir hadisda kimki bir birodariga kel qimor o'ynaymiz desa, darhol sadaqa qilsin deganlar. Agar qimor o'ynaymiz degan so'zning o'zi uchun kafarat to'lash yoki sadaqa qilish vojib bo'lsa, qimor o'ynashning hukmi qanday bo'lar ekan? Ulamolar garchi o'rtaga hech narsa tikmasalarda, narda o'ynash haromligiga ittifoq qilganlar. Chunki Payg'ambar alayhisalom kimdiki narda o'ynasa, u go'yoki qo'lini cho'chqaning go'shti va qoniga botirgandek bo'libdi deganlar. Ushbu hadis Muslim, Abu Dovud hamda Ibn Majjo rivoyatlarida keltirilgan. Abu Muso radhiyallohu anhu'dan Payg'ambar alayhisalom kimki narda o'ynasa, batahqiq u Alloh va Rasuliga osiylik qilibdi dedilar. Molik, Hokim va boshqalar rivoyatida. Shaxmat o'ynash masalasi esa ixtilofli. Bu haqda ba'zi ulamolar shaxmatning haromligini e'tirof etganlar. Agar o'rtaga biron narsa tikilsa, uning qimor ekanligida ixtilof yo'q. Agar hech narsa tikilmasa ham, u ko'pchilik ulamolar nazarida qimor, ya'ni haromdir. Imom Shofiy radhiyallohu anhu esa ushbu ishni makruh deb bilganlar. Imom Navaviy rahmatullohi alayh shaxmat o'ynash harommi yoki halolmi deb so'ralganda shunday deb javob berganlar: ko'pchilik ilm ahli nazarida haromdir. Bu kishidan boshqa safar shaxmat o'ynash joizmi yoki joiz emasmi, o'ynagan odam gunohkor bo'ladimi yoki yo'qmi deb so'rashganda, agar u sababli namoz qazo bo'lsa yoki biron narsa evaziga biron narsa tikilib o'ynasa, u haromdir. Agar bunday bo'lmasa, Shofiy nazarida makruh, undan boshqa ulamolar nazarida haromdir deya javob berganlar. Aksar ulamolar uning haromligiga quyidagi oyatni hujjat qilishadi. Kitobdan: u sizlarga o'laksa, qon, to'ng'iz go'shti va cho'plardan qismatingizni so'rashingiz ham harom qilindi. Maida surasi 3-oyat. Sufyon Savriy va Vakiy ibn Jarrohlar u cho'plar shaxmatdir deyishgan. Ali ibn Abi Tolib radhiyallohu anhu esa shaxmat ajamlar qimoridir deganlar.
Ajamlar arablardan boshqa xalqlar hisoblanadi. Uzod roziyallohu anhu shahmat o'ynab o'tirgan odamlar oldidan o'ta turib, sizlar astoydil topinayotgan bu haykallar nimadir? Sizlardan biringiz uni ushlaganidan ko'ra to o'chib qolguncha cho'g'ini ushlab turgani yaxshiroq dedilar va qo'shib qo'ydilar. Allohga qasamki, bundan boshqa narsa uchun yaratilgandir sizlar. Uzod roziyallohu anhu shahmat o'ynovchilar eng yolg'onchi kimsalardir. Ulardan biri o'ldirdim deydi, biroq o'ldirmagan bo'ladi. O'ldi, ya'ni mot bo'ldi deydi, biroq o'lmagan bo'ladi deganlar. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu faqat xatokorgina shahmat o'ynaydi deganlar. Ishoq rahmatullohi alayhdan shahmat o'ynashning zarari, yomon joyi bor deb o'ylaysizmi deb so'rashganda zararning, ya'ni yomon joyining barchasi undadir deya javob bergan ekanlar. Ba'zilar uni urush usulini o'rganish uchun o'ynaydilar-ku deyishganda esa u fojirlikdir, ya'ni buzg'unchilikdir deganlar. Ibn Umar radhiyallohu anhu'dan shahmat haqida so'ralganda u nardadan ham yomonroqdir deya javob bergan ekanlar. Muhammad ibn Ka'b Qurozidan shahmat o'ynash haqida so'rashganda uni o'ynaydigan kimsa hech bo'lmaganda qiyomat kunida botil ahli, nohaq adashgan kimsalar bilan birga tiriltiriladi yoki birga Alloh taologa ro'baro keladi deya javob bergan ekanlar. Ibrohim Nahoiy rahmatullohi alayhidan shahmat o'ynash haqida nima deysiz deb so'rashganda u la'natlangandir deya javob berganlar. Imom Molik ibn Anas rahmatullohi alayhidan bu haqda so'rashganda shahmat nardaning bir turidir. Bizga yetib keldiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu bir yetimning mol-mulkiga voliy bo'libdilar. Yetimning otasidan qolgan narsalar orasida shahmatni ko'rib, uni yoqib yuboribdilar. Agar shahmat o'ynash halol bo'lganda edi, uni yoqib yuborishlari joiz bo'lmas edi. Chunki u yetimning moli bo'lgan. Biroq uni o'ynash bo'lgani bois yoqib yuborganlar. U xamir, ya'ni aroqning jinsidan bo'lib, yetim moli orasida xamir bo'lsa, uni to'kib tashlash vojib bo'lardi. Shahmat ham xuddi shuningdekdir deb javob bergan ekanlar. Rivoyat qilishlaricha, agar mana shu cho'plarni, narda yoki shaxmatni yoki boshqa bekorchi o'yinlarni o'ynayotgan kimsalarning oldidan o'tsangiz, ularga salom bermangiz. Chunki ular to'planib o'yinga berilgan vaqtlarda shayton qo'shinlari bilan keladida, ularni o'rab oladi. Ulardan birontasi ko'zini boshqa yoqqa bursa, shayton qo'shinlari bilan uni avraydi va ular to' tarqalib ketmagunlaricha o'ynayveradilar. Ular xuddi o'laksa atrofida yig'ilishib, undan qorinlari to'lguncha yeb, so'ng tarqalib ketgan itlarga o'xshaydilar. Bundan tashqari ular shoh mot deb yolg'on ham gapiradilar. Ya'ni shoh o'ldi deya yolg'on to'qiydilar. Marhamatli Allohdan bizni o'z fazli ila adashgan, yo'ldan ozgan va dinini o'zgartirgan kimsa holida emas, musulmon holimizni vafot ettirmog'ini so'raymiz. Albatta, u sahovatli va marhamatli zotdir.